Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hamshahar va shahrimiz mehmonlari. Assalomu alaykum studiyamizga tashrif buyurgan aziz muxlislar. Xush kelibsizlar, qadamingizga qasanat. Vaqti tez o'tishini qarang, bir hafta o'tdi-yu, yana sizlar bilan diydorlashish nasib etgandan benihoya xursandmiz. Zo'r TV telekanalida boriga baraka televizion o'yini, o'yinimiz bosh hobisi Atlas Innovation Trend hisoblanadi. U yerga tashrif buyurasiz, biror bir narsa xarid qilasiz va telefon raqamingizni yozib qoldirishingiz mumkin bo'ladi. Paynet orqali ham to'lovni amalga oshirishingiz mumkin. Lada markazlariga borsangiz, agar mashina xarid qilmasangiz ham telefon raqamingizni yozib olishadi va klik tizimi orqali ham ekraningizdagi UZ kodni yuborishingiz kerak bo'ladi. Omad kulib boqsa, nasib etsa, tasodifiy raqamlar generatori siz raqamingizni aniqlasa, taklif qilamiz, tashrif berasiz, mazza qilib o'yinimizda ishtirok etib, yaxshi sovg'alarga ega bo'lishingiz mumkin. Zero bu dargohdan hech kim norizo bo'lib ketgan emas. Shunday ekan, omad sizlab ko'rish baxti o'z qo'lingizda va bir narsa aytib o'tmoqchiman, aziz yurtdoshlar, aziz tomoshabinlar, ko'pgina yurtdoshlarimizni kimdir qo'ng'iroq qilib, siz taklif qilamiz boriga barakaga falon kuni suratga olish, keling deb rosa aldashyapti. Baraka topkurlar, telefoningizga yozinglar, ekraningizdagi raqam aynan bizning telefon raqamimiz hisoblanadi. Mana shu raqamdan sizga qo'ng'iroq qilamiz va taklif etamiz. Faqatgina qo'ng'iroqni men amalga oshirishim mumkin. Sabina ham emas, misol uchun ustoz To'xtamurod ham hamma emas, yoki bo'lmasa Dilshod Mirzamurodov ham emas, balki men qo'ng'iroqni amalga oshiraman, shuning uchun majburlarga e'tiboringizda bo'lyapti. Demak, o'yinimizni boshlayman. Barcha ishtirokchilarga omad tilagan holda ilk ishtirokchimiz Farg'ona viloyatidan Akbarxon, keling. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat. O'zingizni tanishtirsangiz. Farg'ona viloyati Rishton tumanidan Akbarxon, vrach bo'lib ishlayman, shifokor. Shifokor, nevropatolog ekansiz. Sizga qo'ng'iroq qilganimda sekin gaplashib bemor nazorat qotuvmidingiz deyman. Kasal ko'rib turibsiz. Siz klik orqali to'lov amalga oshirganingiz qo'ng'iroq qilganda 3 4 marta deydingiz, agar adashmasam. 2 marta. 2 marta. 2 martada har oylik olganda, bir oylik bir oyda xudo xolisa. Omad kulib boqdi, keldingiz. Bundan juda ham xursandmiz. Siz bilan birga kimlar kelishdi? Dadam, ukam, hamkasblar, o'rtog'im. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Akbarxon, bizga keyin ko'rsatuvimizni ishtirokchilarga aniqlab berishingiz kerak bo'ladi. Buning uchun Sabinaxon telefonimizni olib chiqsangiz, biz qo'ng'iroq nomerga oshirishimiz kerak. Sabinaxon har doimgidek Art by Sofia modalar uyini yangi dizaynda kiyimdalarda. Demak, tasodifiy raqamlar generatori biz klik tizimi orqali to'lovni amalga oshirgan yurtdoshimizni aniqlaymiz hozir. Mana shu tugmachani shunda bosib qo'yib yuborsangiz, raqamlar generatori ishga tushdi. Qo'ng'iroqni amalga oshiraman. Demak, aha. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizni Zo'r TV telekanalidan boriga baraka ko'rsatuvdan bezovta qilyapmiz. Ismim Zafarbek, sizning ismingiz? Men ismim Shuratbek. Qayerda istiqomat qilasiz? Andijon viloyati Olobod shahri. Siz klik orqali necha marta UZ kod yuborgan edingiz? Bir marta. Bir marta. Gap bo'lishi mumkin emas. Sizni ko'rsatuvga taklif qilamiz, kelasiz, xudo xolisa. Ha, xudo xolisa boramiz. Bo'ldi, taklif qilamiz, ishlaringizga rivoj. Salomat bo'ling. Xudo takaram. Sog' bo'ling. Rahmat. Rahmat. O'yinimiz shartini tushuntirib o'taman. Akbarxon, juda ham oson, juda ham qiziqarli, juda ham zo'r. 24 ta tugmacha, 24 ta ketak, 24 ta sovg'a degani bu. Bittasi yoki bir nechtasiga nasib qiladi, buni vaqt ko'rsatadi. Nechtasam shuncha ixtiyoriy tugmachani bosasiz, o'sha sovg'alar o'yindan chiqib ketadi. Dalolat chiqishadi, sovg'a taklif qilishadi. Olsangiz, o'yin shu joyda to'xtaydi. Olmasdan oxirgacha borsangiz, ikkita tugmacha qoladi. Bittasini tanlaysiz, o'sha tanlagan tugmachadagi sovg'a sizniki bo'ladi. Qiynamasa,
Kusayamasan, kız karari. Sizge omad yor bo'lsin. Boshlanishiga ikkita tugmachani bosing. Mana shu ikkita sovg'ani birinchi bo'lib o'yindan chiqarib yuborasiz. Necha yildan beri shifokorsiz? 9 yildan beri. Tibbiyot akademiyasini bitirgansiz. Marhamat. Chang yutga chiqib ketdi. Lampochka chiqib ketdi. Boshlanishi yomon emas. Juda ham yaxshi, juda chiroyli boshladik. Akademiyada 7 yil o'qiladi. 7 yilda hozirgi kunda 6 yil. Oldimiz o'qiganda 7 yil edi. 7 yil. 3 yil magistratura. Magistraturani qo'shganda 10 yil bo'ladi. 10 yil bo'ladi. Siz magistraturani ham o'qidingizmi? 10 yil. Yo, 9 yil adnaturani bitirganman. Ha. U sal kamroq birga kamroq. Ha, kamroq bir yil kam 9 yilda. U ham ko'p deb tuyuladi odatda. Davom etamiz. Ana endi 4 ta tugmachani bosasiz. Uchta bo'ldi. Ana, to'rtta sog'i ham chiqib ketadi. Amaliyotda qayerda o'tagansiz? O'qish paytida amaliyotga yuboradi endi. O'zimiz ham Toshbida? Toshbida ham bo'lgan. Keyin kattaroq kurslarda Farg'ona viloyatida. Marhamat. Telefon chiqib ketdi. Uy chiqib ketdi. Non pishirgan chiqib ketdi. Nimaga uy deysiz? Ha, Sabina ishlab turganlarda uyni bo'yladingizmi? Kir yuvish mashinasi chiqib ketdi. Va oxirgi 4-chi sovg'amiz o'ynab chiqib ketgan. Lada Granta hatchback chiqib ketdi. Lekin Cobalt bor, Lada Grantaning o'zi bor hali, ikki xona uy bor hali. Ha, imkoniyati juda ham zo'r. Ya qoyilman. Mana shunaqa qiymati nisbatan arzonroq bo'lgan sovg'alarni birning ketiga ko'proq chiqarib yuborsangiz, o'yinimiz yana ham qizib boradi. Davom etamiz. Bitta tugmachani bosib ko'ringchi. Ko'pchiligi Akfa Medline'ga taklif qilsak, yo'q deydi-da. Siz shifokor sifatida nima dirdingiz? Olarmi deysiz sizga taklif qilinsa? Davolanamiz. O'zimiz ham davolanishimiz kerak. Ha, hamma o'ylaydiki, xuddi shifokorlar kasal bo'lmaydi-da. Marhamat. Eka bozorga vacher chiqib ketdi 1 millionlik. Rahmat kattakon. Xo'sh, davom etamiz. Ana endi ikkita tugmachani bosib ko'ringchi. Jimjitlik hukmronlik surmoqda. Marhamat. Sabiraxon, mana shu ikkita sovg'ani ham shunda ochib yuborsangiz, o'yindan chiqib ketib qolsa, keyin yo'g'ini bamaslahat ko'raveramiz. Televizor chiqib ketdi o'yindan. Yumshoq mebellar to'plami 6 millionlik edi. Qimmatbaho sovg'alardan biri. Dilshod Mirzamurodov. Sog'lig'ingiz yaxshimisiz? Hammaga yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ishlaringiz yaxshimi? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Qayerdan keldingiz? Kechirasiz so'raganda. Farg'ona viloyati Rishton tumani. Neuropatologsiz bo'lsangiz kerak-a? Kakras ben kereyi bizde öz bağlı. Anca daha bir nevi patoka kıdırıyoruz. Bu akıllı ben keçeler uklama yapamayız. Çömkeden kim var hemen ama? 2 saat, 3 saat cüde hıynelemek. Keçesi uklama yapamayız. Başım ağır çıkadı. Fakat oyna yıkar uğrama. Ne madem? Siz hem şuna kabala mızı farı gitti. Oyna yıkar uğruş. Yok bana kelemez değil mi? Büyük kelem ama çömkeden ki. Hama kadırlı otadı kozu aldı. Ha. Bar hemen büyüge bar hemen. Miyem uğurlaydı. Uklama yapamayız. Çerçek. Meyin karayın. Sizdə məndə bir oyunda başdan bir qursan qılay. Dolch freshdən bir xala deyinik bilan bitdi. Televizor versəm oyun toxtarsın. Omad sizniki. Omad? Siz nədə gedin? Akbar xan. Akbar xan. Omad endi yomon bo'lmadı lekin. Yo o'ynaysizmi? Nima deysiz? Qaray, mashinada knopkalar yo'qmi? Yo'q. Bitta qaray, aytdim hozir. Sana bir şey alırken sana gidin etse. Ya,
Bekorga bu gapni aytganim yo'q-da. Bugun ertalab turib, bu safarga internetda qarasam, tilasim turibdi. Boriga mana ko'rsatuvi fosh etildi-da, qo'limda turgan ekan. Mametda. Mametga bitta knopka chizib qo'yibdi. Qaysi bitta mametda knopka bor deydi. O'shanga aka sizga aytdim, knopka bormi-ku, yo'qmi-ku. Mana taxta oddiy taxta o'shanga. Yana hali shunaqa qala bor-da endi, shuni orqasidan video qo'yib tirikchilik qiladiganlar bor. Undan ko'ra borib ikki qator boshqa o'yiksa o'sha yaxshi bo'lardi menimcha. Mayli endi o'zlari. Agar oki knopka bilan boshqaradigan bo'lsa, ichkarida boshqarib o'tirardik buni. Nima qilamiz? Xalqni oldiga qo'yib, to'g'rimi? Bitta xaladinlik, bitta televizor, bitta telefon. Nima qilamiz, og'a? 1, qarsay. 2. Bo'ldi, bo'ldi, oke, bo'ldi. Bosing bo'lmasa. Davom etamiz, Akbarxon, bitta tugmachani bosasiz. Savol, men har doim shifokorlarga shu savolni beraman. Yozgilar o'zingiz ham tushunasizlarmi? Tushunamiz. Qatta bu bunaqa yozish. Hali to'g'ri shuna qishoqga botib turib, choptirib olgandek. Bosh harbiga tushunsak, harbiga tushunib ketamiz. Yo'q, bosh harbiga bo'lsa, yo'q to'q qora ekansiz-da. Masalan, boshim og'riyapti, siz dori yozib bersangiz, qordori dori bo'lsa-chi. Ayo, unaqa bo'lmaydi. Aptika tushmay oladi. U ham boshqarib tushunadigan bo'lsa-chi, yo'q. Taxminan topib beradi, bundan qarab. Ataylarda shunaqa o'rgatishadimi? Shunaqa yozishi? Ko'p yozmaganlar shunaqa bo'ladi. Nexilarda ko'p tez yozgan uchun, tez yozgan uchun shunaqa bo'lib ketadi. Marhamat. Gaz plitasi shunday, rahmat kattakon. Rahmat. Eng ko'p ruchka shifokorlar doktorlar ishlatishadi. Sizga bitta ruchka necha kunga yetadi? 3 kunga yetmaydi. 3 kunga yetmaydi. Yo'q. Ana endi ikkita tugmachani bosib ko'rasiz. Mana shu ikkita sovg'ani ham hozir o'yindan chiqarib yuboramiz. O'qishga nechinchi urinishda kirgansiz? 2-chi. 2-chi urinishda. O'zi qiziqish bormi shifokorligi? Yo'q, oiladami? Oilaviy shifokorda hammamiz. Ha. Dodamlar nima shifokorlar? Shifokor, kam shifokor, akam shifokor. Hammaning har xil ayam shifokor, hammasi har xil. Marhamat. Lada Granta chiqib ketdi. Olivia to'plam chiqib ketdi. Rahmat kattakon. Hamma oilaviy shifokor ekansizlar. Bitta bariz ochib qo'yibsizlar bo'lmaydimi? Bizning xususiy klinikamiz. Xususiy klinikalar bor. Dadangizning ismlari O'rmoxon aka. O'rmoxon aka. O'rmoxon aka, assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling. Siz qanaqa shifokorsiz? Xirurgmisiz? Men sog'lom turmush tarzini targ'ibot qiluvchi doktorman. Ye joningiz sog' bo'lsin. Necha yildan beri targ'ibot qilasiz? 33 yildan beri. Vaho! Hamma farzandlaringiz mana shu shifokor, meditsina sohasida, tibbiyot sohasida. Nega boshqa kasb tanlashmagan? Ular o'z atilatdan majbur qilganmiz shifokor bo'lasan deb. Yo'q, men ota-onasini ko'rib turib o'qishgan. Keling, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Qayerlab qoldingiz? Ey, men bu yerda ishlamayman-ku. Bu yerga boraman, bu yerga kelaman. Keyin hali ishxonalarga borganda ham asab bizni buzadiganlar ko'p bo'ladi-da. 4tasi yaxshi bo'lsa, 8tasi tayyor turadi asab buzishga. Mana bitta joyga ishxonaga borsam, hozir asabni buzib kecha ham bir asabim buzishdi, o'yga kelib yengi bo'lgan jinniga o'xshab hadi oynaga qarab yuraman-da. Nimadan bo'ladi shu? Mabodo sizda unaqa bo'lmaydi-da? Yo'q. Menda shunaqa bo'lib qoldi-deki, hozir yaqinda kelsam ham Dilshod chiqqan ekan, mana to'rtta ko'rib qoldim. Nimalar beraman dedi sizga? Televizor. Televizor. Xaladelnik. Xaladelnik. Telefon. Telefon. Shu ham narsa bo'ldi. Yo'q, men ozgina kechga qoldim-da. Agar men ovozim chiqqanda zo'r-zo'r narsalarni yetardim. Lekin u mendan oldin chiqib, mendan zo'r narsalarni aytibdi. Men endi o'zimni narsalarim yetay sizga. Xo'sh. Planchet beraman bir. Non pishirgich beraman 2. Bu ham kerakli narsa. Avvalo changyutgichini beraman 3.
خوش اطلستم تو کوپون بیرم خوش باره هرم تو تلویزورم بیرم بیشت نرسو بود بویلاب کوری من هیچ کچان یومن نرسی اتمگم من اوزو آدمگه آمد بیرسه چی ایچ کم مزگر یقین در بر جایی که بارسک چو لطریگه آشکم اوینه کنده چو منگه هم نومر بیرشت من اویلدم اینده چون چونچه اوینده خط نشه من باشه خلمم بلم چه آمدلی آدم بزم کرده دو حالا نومرم ده اقل ده 345 دی بیازه کنه کن اگر 345 دیب چپسه با دیمه دیب تایلند درسم 346 دیده من یتمد آمدم یوشمه کنه کن اوشین اقل باب قمیسیز منگه اخشب کاغذ اوشلا اوتردم خود من نسان یوتیوب کت کنه آدم گه اخشب اوزو کاغذ دو چنانچه من سکه 5 درسه بردم شیرگیسه آلین برکه من برکه برکه ای دلچن دیمک استاز تکلیف کلگن 5 سوغانه آلدیز اوینه توختت دیز توختتم انه اینده آخری یتکن سپایسه دیمک یتکن بولردیز اگر اوینه گنیزده آخری چه بارگنیزده اکسه تکمه چنه باسه من شو اکسه سوغه هم اوینه چه کترده سبینه ها مرخمت کوبل چک کتر کن مزدرکی چک کتر کن انه اینده اشتا تکمچانو باس کرر دیز منشو اشتا ساغه هم اویندن چک کتر ده اینان سیز استاز تکلیف کنگن ساغه هم آل دیز اویند تختگن آخر یک کس پای اپمز نمید کن بولر دیز همه اوچنم قزق بو مرخمت بیم الان کمپیوتر چک کت ده Kengisi. Gugur çıkıp giderken. Fazla çıkıp giderken. Karin! Kimsiz Karin! Demek, imkanatiz çüteyem zor bölerdi. Ben bakıldız. Yok, nasılsın? Ben Tohtamara'da kendi kopra onarsı verdim şekilli, doğru mu? Yok, ne doğru mu orada ola bana? Bana karayım, nasılsın? Televizyon verdim, haladenlik verdim, telefon verdim. Ne oldu bu? Okey, bu dedim ben, siz sahneye karamayın, siz fartıya karayın. Siz ağzı işlemeye diyor, namşır geç aldınız. Her daim, tıkaya diyor, Tohtamara'da geldim şu be. Ben bir akkeleyim ben, namşır geç. Abi, o zaman koruyayım, ben hiç çümeyim ben de, ben teknik geç. Bu nanda kalak sosu turburça gibi üçü. Klipke hoşap pişirdi mi? Sırada yoğun babada. Var mı kalak yüzde var mı kalak pişiriz? Hamurda solasız. Suda solasız. Bu turburça gibi nanda oladı. Ha, hamur kılıp pişirip. Yediren koysa gerek mi ne kılıp adam? Yok, lakin bu işlerken bu işte. Ben bunu işlemek gibi. Hakikaten emin de kalayım. Teknikler olacak. Ne madiz? Yakşı mı? O şey Dilşat bu normal xlep pişiradi xlep. Ha, xlep pişiradi deganinglardan biz endi non pişirib Samarqand nonini qo'shib katta-katta yumaloq. Ichida yumaloq narsa qidirsam yo'q, to'r burchak narsa ekanda. Ha, rahmat, lekin shuncha nima oldingiz men bilay? Nima qilasan? Yo'q, men biroz so'rayapman, nima olganing? To'laganlari 5000 bo'lsa, lampochkani o'zi 35 000 turadi-ku. Eng kerakli narsalarni berdim. Uydigilar ham qursa, qo'zi ham qursa, go't ko'tarib ketgandan ko'ra. Yo'q, men Yo, ben burası da, ben karayım. Oysa siz nöropatologlu, az bilip durun ben hayacanlarım. Sonrası ki nöropatologlu, oysa cüdeyem ciddi adamla böyle de. Ha, balga çeyeceğini izlemez, tank tank ayak kuruyor. Ne söyleyebiliriz mi? Bir dursa ayağına oz kurtarıp bir dolayı da atam da. Oturken tank tank böyle diyor. Sıram nöropatologlusuz. Bu oyunun psikoloji etkisi yeter geldik bir yine gelse de. Bana karayım. Lakin, ben sizge Tohtamara'da gene kop nasıl veriyordum. Bana siz bitti sanayım bana, malum. Bu adam için kızlar mı hoşmaz mı? Ne meseleyim ama? Birgin derseniz ben sana buldum. Ne yapacaksın hiç verdiniz? Tenizir verdiniz. Kendime verdiniz. Beşte narsa. Planşet. Dampşır geç. Televizör. Televizör. Hoş. Eka bazar. Hoş. Atlas gibi bir milyonluk kupon. Yani.
o'kiginami. Uni hammasi yeb ichvoradigan narsa yeyapsiz. Yana 5000 tajinlar yana chiqadi. Men zato sizga o'ki doim yuzda qoladigan dulch fresh berdim, televizor berdim 43 talik. O'kay, yoniga telefon qo'shib berdim. Men bergan bitta telefon sizning non pishirgichingiz bilan hali artist kuponingizdan ham qimmat turadi kerak. A telefoningdan non chiqmaydi-yu. Bo'pti. Hop. Bo'lsa bo'pti mana. Bo'lsa bo'ldi, hammasi. Xo'sh. Shu paytda nima taklif qilgan bo'lardingiz? Qara. Shu paytda o'kay. Sizga 4 freshdan 3 tasini berardim. Buni hamma biladi. Qani ko'ramiz, nervi patologlar nervi chiqlarmikan yo'qmi? Akvamedlayim berardim. Dolch fresh berardim. Haladinlik berardim. Gaspiliti berardim. Berring endi. Dolch fresh berardim. İyi. Kamiga. Yunus Morlig'a bitta bilet berardim. Ota mana sizga. Uni yuz obasi. Ana. Boshlanishi. Shu tugmachani bosasiz. Mana shu 3 ta sovg'a ham chiqib ketar edi. Bekorga Dilshod ko'p narsalar sizga taklif qilmadi. Sababi 2 xonali uy turibdi, qiymati juda ham baland bo'lganligi uchun shularni taklif qilgan bo'lar. Chunki hali chiqib ketmagan 2 xonali uy. Ana endi chiqib ketgan bo'lar ekan. Planshet chiqib ketar ekan. Салфетка чиқиб кетарган. Раҳмат, Кортагон Сабираҳон. Хўш, Blender Atlas'ga 1 миллионлик ваучер қолди, Dolce Fresh'дан 3 таси битта Aqua Midline'ga ваучер қолди. Демак, 4 та соғамиз қолган. 2 та тугмачани боссаз, 2 та соғи чиқиб кетиш керак. Раҳмат, 2 та тугмачани боссаз, 2 та соғи чиқиб кетиш керак. Мана шу 2 та соғи чиқиб кетади, кейин кўрамиз. Охирда нима 2 та соғи қолар экан? Айна шуларда битта сизга насиб қилар эди. Blender чиқиб кетар экан. Va voucher 1 millionli Atlas'ga chiqib ketar ekan. Ikkita qimmat narsa qoldi, qarang. Dolce Fresh'dan 3 tasi bitta. Muzlatgich kiriyotgan mashina gaz plitasi. Bitta sovriniki va Aqua Midline'ga voucher yo'llanma qolgan edi. Demak, Dilshod mana shu joyda. Ya omadingiz kelgan ekan. Yaxshi narsalar qoldi. Ota o'g'lingizni juda ham bir men hozir ichlarini qizdiraman endi, mag'lama endi. Telefon berardim, planshet berardim, pilisos berardim, men ham berardim o'sha non pishirgich toki. Televizor berardim, xaladinlik berardim. Ipta lampochka berardim lekin. Yana bitta kompyuter ham berardim, okay? Agar shu paytgacha yetib kelganingizda. Mashina vaziyat bo'lganda. Ketaveray? Bo'ldi. Ha, bo'ldi, tushunaman. Demak, Akbarxon bitta tugmachani bosishingiz kerak bo'ladi. Shu sovg'a sizniki bo'lar edi. Agar o'yinimizni oxirigacha borganingizda, hech narsa olmasdan. Sabinaxon, marhamat. Aynan tomoshabinlar Farg'ona viloyatidan ajoyib nevropatolog Akbarxon boriga baraka televizion o'yinda ustoz taklif qilgan 5 ta sovg'ani oldilar va o'yinni to'xtatdilar. Agar oxiriga qadar borganlarda bugun mana shu sovg'ani egasi bo'lardilar. Aqua Midline'ga voucher. Qaray qanday shifokorga shifokor bo'lib narsa chiqarganda. Va bu yerda Dolce Fresh'dan 3 tasi bitta qolar ekan. Rahmat, kattakon. Ishtirokingiz uchun sizga kattakon rahmat demoqchiman. Sovg'alar muborak bo'lsin. Rahmat. Yaxshilikka xizmat qilsin sovg'alaringiz. Mustahkam sog'lik tilaymiz. Rahmat. Umringiz sog' bo'lsin. Sog' bo'ling. Rahmat.